Она сама приготавливает, сама проговаривает. Хлеба, я не могу там не делать. Я не могу там не делать. Я не могу там не делать. Я не могу там La peau, gauche, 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 on a. Yo, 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 où y'a un mess? Je gauche, tu vas te mettre sur le pied, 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 tu Bizagam bu qaratib turadi, ikkitada emas. Telefoning necha pulga olgansan deyishyapti. Mana bolajonim yaxshilab oldi. Reklama qilgan. Chiroyli. Assalomu alaykum. Olib ketasizmi? Sotishmi? Mana xona yo'q. Saqol qo'yib. Assalomu alaykum. Qo'y go'shti, mol go'shti kelinglar mana, jigar, jaz qiyma tovuqlar bor. Thank you.
Dutch custard. Quel est la Kilila, mal goshe, koi goshe koi bele. Mena koi goshe. Kaçım? Koi goshumuz 15 bin lira, burada 12 bin lira. Sveji, katte katte şaşli. Ne işte bu? Kili, bu tarafta. Assalamu alaikum. Gelin ya. Gelin. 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 Thank you.
yerga chiqarib qo'yish, bitta zirlagaman. Mana to'satdan olib chiqarib yuborishdi-ku. Buni qani ko'rsangiz, siz qani chiqib qoldim.